Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida xotinini kelinlari, o'g'li va nabiralarining yonida yoqib yuborgan erkakka hukm o'qildi. Bu haqda Oliy sud axborot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, erkak Yakkabog' tumani Sheroziy mahalla fuqarolar yig'inidagi uyda qonuniy nikohida bo'lgan turmush o'rtog'i bilan bir xonadonda yashab kelib, taxminan 2014-yil mart oyidan boshlab 2024-yil 22-aprel kuniga qadar ayolini xiyonatda ayblab, u bilan doimiy nizolashib kelgan. Erkak 22-aprel kuni soat taxminan 20:00 larda mast holatda turmush o'rtog'i bilan yana janjallashadi. Shundan so'ng uni o'ldirish maqsadida hovlidagi 1 litr hajmli baklashkada turgan benzinni olib, turmush o'rtog'i o'tirgan uyga kirgan. Ikki kelini, voyaga yetmagan o'g'li hamda beshikda yotgan nevaralarining ko'z o'ngida ularning hayotini ham xavfga qo'yib, ayoliga "Seni o'ldirmasam qutulmas ekanman" deb, uning yuz va ko'krak qismlariga baklashkadagi benzinni sepib, o'ta shafqatsizlik bilan yoqib yuborgan va yonayotgan turmush o'rtog'iga yordam berish chorasini ko'rmasdan hodisa joyidan ko'chaga chiqib ketgan. Yonayotgan ayolni shu yerda bo'lgan kelinlari hamda o'g'li suv sepib olovni o'chirib, tez yordam mashinasida Yakkabog' tuman shifoxonasiga olib kelgan hamda tibbiyot xodimlarining ko'rsatgan malakalar yordami natijasida ayolning hayoti saqlab qolingan. Erkak sudda aybiga iqrorligini va chin dildan pushaymonligini, turmush o'rtog'idan ham kechirim so'raganini, jabrlanuvchining davosi yo'qligini inobatga olib, suddan ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlashni so'radi. Aybdor Jinoyat kodeksining 25-97 moddasi 2 qismining DJ bandlarida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybdor deb topildi va unga shu modda bilan Jinoyat kodeksining 57 moddasini qo'llab 10 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi.